Navoiygacha, Navoiyda klient akalarimiz ham bor. Navoiygacha akalar доставка xizmati бесплатный, 300 dollarga akalar yetkazib beramiz, Xudo xohlasa. Ha, toza, go'zal. Akalar, yuzni qarang, tiniq variantda akalar. Qo'yib yuboring, bir uch shularni ko'rishsin. Ma, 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 ketaver. Ana akalar, qo'chqor haqiqiy любитель lariga tavsiya qilaman akalar, o'ylanmasdan olinglar. Mana shu o'ta limuzin bo'lib ketadi qo'yinglar. O'zi bir 5 oylik atrofida qo'zi rosa borsa, bo'lmasa 4 oy, 5 oylik atrofida, tiniq variantda qo'zi akalar. Ma, ma, ana akalar, qo'zimiz nima, o'ylanmaydi, qara, bosaveradigan joyda akalar. 300 dollarga доставка xizmati hamma yo'q ichida yetkazib beraman. O'zlar, xudo xohlasa, qo'zini haqiqiy go'zali.